Тум. Tuk, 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 tuk. Insho. Jinnimisan ozgina? Ozgina emas, to'liq jinniman. Dum, dum, dum. Bitta narsani aytayin, menga qiz bola, hamda qiz bola bilan gaplashish yoki takliflar unaqa, bunaqa menga umuman kerak emas. Allohim peshonamga yozgan bitta qiz bor, qachondir yo'liqtiradi. Undan chiroyli farzandlar olib, yaxshi chiroyli oila quraman. Bir O'zbekiston kelajagiga bir yaxshi ta'sir ko'rsatadigan farzandlar dunyoga keltirib berayin inshaalloh. Menga qizlarning bichin gapi yoki puli, mol dunyosi umuman qiziq emas. Motivatsiyam zo'ri, och qorin, yirtiq kiyim, tashvishlaring. Boshqa hech qanaqa senga motivatsiya bo'la olmaydi hech narsa. Sen qizlarga ishonma, do'stlarga ishonma. Oshnangman, og'ayningman, jigaringman, sizni yaxshi ko'raman, sizni sevaman deganlarga umuman ishonma. Bir kun emas, bir kun asl basharasini shunchaki ko'rsatadi. O'zingdan o'zing hayron qolasan, borki, tavba qildim deysanda, shunchaki hayron qolib, boshing pastga egib o'ylangan holatda qolasan. Shuning uchun o'zingga suyan, Allohga ishon, dars davom etgin. Kiyimlarni taxlayapman do'stlar. O'zbekiston olg'a. Bizda Xudo xohlasa inshaalloh mana kuch-qudratni polni O'zbekiston bayrog'ini yuqori ko'tarish uchun ishlatamiz. Umuman delani interesli. Men Saturnni oddiy qishloqdan chiqqan jaydari yigit. Gohida qornim to'yib, gohida to'ymagan. Baland pastlarni ko'rib, hech ham yiqilmagan. Dalish yurishini davom etib shu joyga kelgan. Bundan keyin ham dalish davom etib yuqori cho'qqilarga Xudo xohlasa harakat qilyapmiz. Birin-ketin hammasini chiroyli qilib o'rin olamiz. Tuk, tuk. Xudo xohlasa Muhiddin akani qo'lini olamiz. Muhiddin aka mana bunaqa aka. Uni chapda shunday ko'rsatib turib, bang solar aka. Muhiddin akani qo'lini Xudo xohlasa inshaalloh akam qo'lida bo'lsa qo'llarim Luboy kelaversin. Muhiddin akam Xudo xohlasa UFCga chiqadi, keyin meni tortadi. Akam, men Muhiddin aka 100% ishonaman. Tuk, tuk. Ko'pchilik aytibdi, faqat yoningdagi akalaringga ishonmagin. Do'stlar, bitta narsani sizlarga tushuntirib aytay. Konkretно men polajniy. Misol Murodovdan ketding dedilaringiz. Ketgan.